Yana bir Xitoy 2 nomi bilan tanilgan Boboshbek savdo kompleksi. Asosan mana bunaqa sexlarda ishlab chiqadi. Bular 75 ming, a? 75 ming so'm ekan. Razmer qanaqa? 46 dan 54 gacha. Necha pul berasiz pachkaga buni? 18 ming ekan. Mana bular nachosli ekan. Pachkaga 85 ming ekan. Nechta bo'ladi? Pachkada 4 ta. Pachka bittadan solingan, rasmga ham pul beramiz. Ras 37 ming so'm ekan bular. Yoshi 5 yosh, 7 yosh. 5 yosh, 7 yosh. Bular hammasi 150 ming so'm ekan. Mana. Bu 85 ming so'm ekan pachkaga. Necha pulga berasiz pachkaga aka? Ularni 70 ming so'm. 70 qilib berar ekan. Razmer nechagacha? Gacha razmer. Necha pul dedingiz bular? 6,5 ming. 6,5 ming so'm. Bular necha pul pachkaga? 8 ming. 8 ming nachos. Razmer 7gacha. Mana pachkaga bular 48 ming ekan. Velikan ekan. Bular necha pul ekan aka? O'ptimmi? 5 ming. O'zi oyoq ochiq 5,5. 5,5 ming so'm. Bular 10,5 ming qilib berar ekan. Naturalniy qalin. Pachkasi 35 ming a buni. 3 ta bo'ladi pachkada. 11 ming atrofida to'g'ri keladi. 25 ming so'm ekan. Pachkaga. Bular mana 95 ming ekan. Mana bular sotilgan yuklar ekan.